Yo, to'xtang, shoshmang. Bu oddiy onklot olti emas. O'sha qop-qorasi emas, sezasizlarmi? Bu nimadir boshqacha. Ozgina boshqacha. Va o'shaning uchun ham buni 10 limited edition qildi. Onklot 6 limited edition qo'limizda. Buni asosiy farqi logotiplari, mana joylari boshqacha qoraroq mat o'ziga moslashtirilgan. Atak material ishlab chiqarilgan joyi hamma narsasi bir xil, lekin shuning uchun on limited deb nomladi ushbu oyoq kiyimni. Ya'ni noodatiy, hammada ham ko'rurmisizlar, soni kam chiqqan. Odatda logotip mana bitta kumush sifatida sal yaltirab ko'zga tushadi. Mana bularda ham yozuvlari boshqacha, lekin mana buni qarang. Mat. Ana qorong'ulik berib turadigan klot 6 bo'ladi va o'shaning uchun ham narxi qimmatroq chiqdi buni ham. O'zi odatiy o'nlardan qaraganda bular 250 ga yaqin sotilyapti. Faqat rang uchun. Endi hamma har xil o'ynashi mumkin. Meni ham fikrim 50 ga 50. Bir tarafdan men to'g'risi undan sal hayron qoldim. Bir tarafdan oddiy rasvetka narxida sotsa ham bo'lardi. Ikkinchi tarafdan tipa eksklyuziv qildi. Soni kam chiqqaniga. Ikkalasini ham tushunaman va ikkala tarafga ham nima deydi? Oqlamayman ham, qoralamayman ham. Meni pozitsiyam neytralniy. Chunki Shvetsariyada chiqarilganda yoki Germaniyada chiqarilganda wow dedim, lekin o'sha faqat ozgina dizaynerskiy ishlar. Ya'ni eksklyuziv bo'ladi, sizda bo'ladi, boshqalarda bo'lmaydi. Boshqalar ham voy bir xil ekan desa, bundoq kelasizda u vermasa deb qo'yasiz bo'ldi. Gap yo'q. Bor, zato bor.